Bo'zbozordagi 2 xonali kvartiramiz suvoqdan chiqdi. 2 xonali kvartira. Idealni chiqib, oboyga tayyor bo'lgan holda chiqdi. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Bu sanuzeli, ya'ni hojatxona sementovoy qorishma bilan qilindi. Bu tomon vanna, bu ham sementli qorishma bilan 90 gradusga olinib suvoq qilindi. Chiqqan musorlar xonani o'rtasiga yig'ib qo'ydik chiroyli qilib.